Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Hayot faoliyat xavfsizligi kafedrasi katta o'qituvchisi Nurmatov Hasanboy Mirzahmedovich. Favqulodda vaziyatlar va fuqaro muhofazasi fanidan navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Bugungi o'tadigan mavzuimiz xalqaro terrorizm va fuqaro muhofazasi. Mavzu rejasini 3 ga bo'ldik. Birinchisi, terrorizmning paydo bo'lishi, turlari va ko'rinishlari. Ikkinchi, terrorizmning sabablari. Uchinchisi, terrorizmdan fuqaro muhofazasi. Ilk bor Aristotel tomonidan qo'llanilgan terror atamasi yunoncha terror so'zidan olingan bo'lib, dahshat, qo'rquv degan ma'nolarni anglatadi. Binobarin, terrorizm deganda o'zining muayyan maqsadlariga erishda siyosiy raqiblarini harbiy harakatlarga bog'liq bo'lmagan hech bir cheklanmagan sistematik jismoniy zo'rlik ishlatish yo'li bilan yo'q qilishning ko'zlovchi siyosiy kurash usuli tushuniladi. O'z avanturistik maqsadlariga erishda jismoniy zo'rlik, qurolli usullar, terror va fitnadan keng foydalanishi esa terrorizmning ekstremistik tabiatini yaqqol namoyish etadi. Jinoyatning bu ko'rinishi bugungi kun uchun kutilmagan holat emas. Chunki terrorizm o'ta salbiy ijtimoiy hodisa sifatida u yoki bu ko'rinishda qadim-qadimdan ma'lum. Terrorchilar tarixning barcha davrlarida xalq ommasining ayrim qatlam va guruhlarini yo'ldan urish, turli yo'llar bilan ular qalbiga yo'l topish taktikasiga amal qilib kelishgan. Bir zamonlar terrorchilar yer sharining turli joylarida alohida-alohida bir-biridan batamom ajralgan holda harakat qilgan bo'lsalar, bugun ular o'z faoliyatini mintaqaviy, hatto umum sayyoraviy darajada muvofiqlashtirishga intilmoqdalar. Insoniyat tarixining eng qadimgi davrlaridan to hozirga qadar ham jinoyatning bu turi o'z maqsadiga erishning eng maqbul yagona yo'li sifatida siyosiy hayotda qo'llanib kelinmoqda. Shu munosabat bilan terrorizmning ijtimoiy siyosiy hodisa sifatida paydo bo'lish tarixini, uning turlari va ko'rinishlarini, xalqaro huquqiy hujjatlarda uning qanday baholanganini hamda O'zbekistonda terrorizm xavfining oldini olish masalalarini o'rganish dolzarb ahamiyat kasb etadi. Terrorizm tarixining shartli ravishda 4 davrga bo'lish mumkin. 1. Qadimgi terrorizm, proterrorizm. 2. Klassik mumtoz terrorizm, 3. an'anaviy terrorizm, 4. zamonaviy terrorizm. Sanab o'tirganlarga ta'rif beramiz. Qadimgi terrorizm. Terrorizm uzoq tarixga ega hodisa bo'lib, uning ildizlari insoniyatning qadimgi tarixiga borib taqaladi. Yozuv paydo bo'lgandan boshlab bitilgan ko'plab salnomalarga nazar tashlasak, siyosiy, ijtimoiy va harbiy sohada terrorchilik harakatlari sodir etilganiga guvoh bo'lamiz. Milodan avvalgi 44-yilda Rim imperatori Gay Yuli Sezarga uyushtirilgan suiqasdni siyosiy terrorizmga yorqin misol qilib ko'rsatish mumkin. Qadimgi yahudiy qabilalarining Filot Sikari deb atalgan otryadlari esa 70 yil davomida Rimlik mustamlakachilar hamda boshqa dushmanlar bilan muvaffaqiyatli kurash olib borganligi tarixdan ma'lum. Milodning 66-73 yillarida Sikariyalarning Falastin hududida faoliyat ko'rsatgan bu sektasi qadimgi terroristik guruhlardan biri bo'lib, Quddus ko'chalarida odamlar gavjum bo'lgan kunlarda, xususan bayramlarda xanjar va kalta qilich sikani kiyimlari ichiga yashirib olgan terrorchilar o'z qotilliklarini dafatan amalga oshirganlar va tezda aholi orasida issiz yo'qolganlar. Sakkizinchi asrning ikkinchi yarmida Iroq, Bahrayn, Yaman, Suriya, Misr, Xuroson va Movaronnahr hududida terroristik harakatlar sodir etgan qarmatiylar diniy siyosiy ekstremistik oqimi Islom nomi ostida olovga sig'inish e'tiqodini tiklamoqchi bo'lishgan. Bunday misollarni ko'plab keltirish mumkin. Klassik terrorizm.
Terrorizm tarixining ikkinchi davri klassik terrorizm bo'lib, unda terrorga siyosiy kurash vositasi sifatida qaraladi. Chunki terror atamasi Buyuk Fransuz inqilobi davrida yuzaga keldi. Fransiyadagi Girondistlar va Yakobinchilar tomonidan 1790-yillarda yillarda siyosiy leksikonga kiritilgan terrordan xalqni qo'zg'olonga tayyorlash va hokimiyatni egallash jarayonida Fransuz inqilobining mafkurachilari foydalangan edilar. Terror atamasi Fransiyada yuzaga kelgan bo'lsa-da, terrorizm siyosiy voqelik sifatida 19 asrning birinchi yarmida Avstriyaga tobe bo'lgan, lekin mustaqillik ilinjida bo'lgan Italiyada muayyan darajada rivojlandi. Terak jarayonida ishlatiladigan vositalarga asosiy mezon sifatida qaraladi. Shunga ko'ra, hozirgi terrorizmni ikki turga, an'anaviy va zamonaviy texnologik terrorizmga ajratiladi. An'anaviy terrorizm. An'anaviy terrorizm klassik terrorizm zamirida shakllangan bosqich bo'lib, uning asosiy xususiyatlari quyidagilardir. 1. Terroristik aktlarni amalga oshirishning muayyan usullari va vositalari yaratildi. Bularga portlatish, qotillik, o't qo'yish, zaharlash, garovga olish kabi usullar hamda bomba, pichoq, xanjar, pistolet, miltiq, turli zaharlar va porox kabi vositalar kiradi. 2. Terrorizm o'z mafkurasini yaratdi. Natijada terrorizmning turli ko'rinishlari paydo bo'ldi. Sol va o'ng, ijtimoiy va siyosiy, millatchilik, dunyoqarash, inqilobiy va boshqalar. 3. Terrorizmning ijtimoiylashuvi ro'y berdi. Ya'ni u aholining turli qatlamlari orasida marginallardan tortib to aristokratlargacha o'z ijtimoiy bazasiga ega bo'ldi. 4. Terrorizm institutsionallashib o'zining doimiy tashkilotlarini yaratdi va xalqaro xarakter kasb eta boshladi. Zamonaviy terrorizm terrorizm tarixidagi hozirgi bosqichdir. Uning asosiy xususiyatlari esa quyidagilardir. Terrorizm ommaviy xarakter kasb eta boshladi. Ya'ni u tobora ko'proq qurbonlik talab qilib, qo'rquv va tahlika sola boshladi. 2. Terroristlar odamlarni sarosimaga va dahshatga solishning zamonaviy usullari gaz, bakteriologik vositalar, masofaviy va kosmik aloqa, internet va ommaviy axborot vositalaridan foydalanish o'tdilar. Garovga olinganlar hayotiga, yerning sun'iy yo'ldoshlari va hatto yadroviy arsenallarga nisbatan ham real xavf paydo bo'ldi. Yuqoridagilarga asoslangan holda zamonaviy terrorizm 20-asr 60-yillarda oxirlaridan vujudga kelgan deb hisoblash mumkin. Zamonaviy terrorizm tomonidan zo'rlikning noan'anaviy vositalarining qo'llanilishi real voqelikka aylandi. Zamonaviy terrorizm ko'rinishlari. Yadroviy terrorizm. Yadroviy portlovchi qurilmalarni portlatish yoki portlatish tahdidi, radioaktiv materiallar bilan zaharlash, yadroviy obyektlarni bosib olish yoki diversiya uyushtirishni ifoda etish. Hijacking. Yirik transport vositalari samolyot, poyezd, avtomobil va kemalarni olib qochishdan namoyon bo'ladi. Skyjacking havo kemalarini o'g'irlashni ko'zda tutadi. Kiberterrorizm maxsus hacker dasturlari orqali kompyuter boshqaruv tarmoqlarini egallab olish. Bioterrorizm shtam, virus, kukun kabi bakteriologik vositalardan foydalangan holda terakt sodir etish. Kimyoviy terrorizm zarin, neprin kabi zaharlovchi va bo'g'uvchi gazlardan terroristik maqsadlarda foydalanish. Ekoterrorizm terakt obyekt sifatida flora va faunaning tanlanishi. Infoterrorizm terakt sodir etishga olib kelishi mumkin bo'lgan ma'lumotning ommaviy axborot vositalari orqali tarqatilishi. Iqtisodiy jihatdan rivojlangan mamlakatning o'z texnik imkoniyatlaridan boshqalarning zarari uchun foydalanishini anglatadi. Terrorizmning sabablari. Terrorizm siyosiy ekstremizmning beshafqat ko'rinishlaridan biri bo'lib, u umumiy etikani rad etuvchi nigilizm oqibatida kelib chiqadi. Shu o'rinda savol tug'ilishi tabiiy. Xo'sh, terrorizmning kelib chiqish sababi nimada? Terrorizm ichki siyosiy va ijtimoiy iqtisodiy jarayonlar natijasi kelib chiqadi. Bunga quyidagilar sabab bo'lishi mumkin.
muhalifatni siqib qo'yish, davlatlararo ziddiyatlar, etnik va dini ziddiyatlar, ayirmachilik va mustaqillik uchun kurashish, qashshoqlik va ishsizlik, mafkuraviy bo'shliq. Boshqa davlatlarning qo'llab-quvvatlashi, an'anaviy turmush tarzini buzuvchi globallashuv, amerikacha siyosat, iqtisodiy va madaniy gegemoniyaga intilish kabi tashqi omillar ham terrorizmni keltirib chiqarishi mumkin. Biroq ayrim mutaxassislar aholining kambag'alligi, qashshoqligini terrorizmning asosiy sababi deb hisoblamaydilar. Bunday sababchi omillarni inkor etmagan holda ularning bosh sabab emasligini ham ta'kidlab o'tish joiz. Birinchidan, aholining o'ta qashshoq qismi doim siyosatdan yiroq bo'ladi. Binobarin, siyosiy ekstremizm jinoyatlariga uni sherik qilish adolatdan bo'lmasa kerak. Qolaversa, qashshoqlikdan, nochorlikdan tamomila tushkunlikka tushgan shaxs qo'liga qurol olib yoki qo'yniga bomba solib, o'zi bilan boshqa o'nlab mutlaqo beayb insonlar hayotiga zomin bo'ladi deyish mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Ikkinchidan, agar shunday bo'lsa, nega qoloq, qashshoq, madaniy taraqqiyot darajasi anchagina past mintaqalarda, masalan, Janubiy Amerika bushmenlari, Meksika hindulari va boshqa o'troq kambag'al qabilalarda terrorizm degan tushunchaning o'zi yo'q? Kambag'allikni terrorizm sabablari sifatida qayd etuvchi tadqiqotchilar fikrlarini mutlaq rad etmagan holda unga aniqlik kiritib, shuni aytish joizki, terroristik aktlarni amalga oshirishni ko'zlovchi guruhlar itoatkor ijrochilarni ko'proq yuqorida sanab o'tilgan qatlamlardan izlaydilar hamda kambag'allik, qashshoqlikning sabab va oqibatlarini yo'q qilish vositasi sifatida riyokorlik bilan terrorchilikni ko'rsatadilar. Xulosa qilib aytganda, terrorizm o'ta murakkab ijtimoiy hodisa bo'lib, u o'z tarkibiga ko'ra terroristik, ekstremistik g'oya yoki mafkurani, terrorchilik aktlarini u yoki bu shaklda amalga oshirishni tashkillashtiruvchi tashkiliy tuzilmani, terrorchilik aktlarini amalga oshirishga qaratilgan aniq faoliyat yoki xatti-harakatni o'z ichiga oladi. O'zbekistonda shakllanayotgan huquqiy demokratik davlat va fuqarolik jamiyati o'ta murakkab va mashaqqatli siyosiy jarayonga asoslangandir. 1999-yilning 16-fevralida Toshkent shahrida terroristlar tomonidan uyushtirilgan portlashlardan boshlab terrorizm muammosi O'zbekistondagi ijtimoiy-siyosiy hayotga tahdid soluvchi asosiy xavf-xatarlardan biriga aylandi. Jinoyatning o'ta xavfli bu turiga qarshi kurash Davlat xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi, O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona qo'mitasi, O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi zimmalariga yuklatildi. Mustaqil davlatimiz qonunchiligida terrorizmga qarshi kurashning asosiy prinsiplari bir qator normativ huquqiy hujjatlarda o'z ifodasini topgan bo'lib, bu hujjatlarning asosiylari quyidagilardir. 1. O'zbekiston Respublikasining amaldagi jinoyat kodeksi. 2. O'zbekiston Respublikasining terrorizmga qarshi kurash to'g'risidagi qonuni. 3. O'zbekiston Respublikasining jinoyat protsessual kodeksi va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonuni. 4. O'zbekiston Respublikasining jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirishga va terrorizmni moliyalashtirishga qarshi kurash to'g'risidagi qonunidir. Terrorizmga qarshi kurash tizimining asosiy faoliyat yo'nalishlari quyidagilar: terrorizmga qarshi kuchli kurashish, terrorizmning ichki manbalarini bartaraf etish, xalqaro terrorizmga qarshi kurashish va uning manbalarini bartaraf etishda ishtirok etish, terrorchilik harakatlarining oqibatlarini kamaytirish, potensial terroristik tadbirlarni aniqlash uchun mamlakat ichkarisida va tashqarisida vaziyatni kuzatish. Har bir tashkilot muassasa rahbarlari tomonidan terrorchilikning oldini olish uchun qator vazifalar bajarilishi lozim. Bular: portlatish uskunalaridan xalos etish uchun binolar, inshootlar, kommunikatsiyalarni tekshirish, terroristik harakatlar yuzasidan shubhali shaxslar va transport vositalarini tekshirish,
vizual va texnik nazorat orqali obyekt atrofidagi maydonlarni nazorat qilishni kuchaytirish, obyektning jismoniy muhofazasini, birinchi navbatda hududning muhim infratuzilmasini mustahkamlash, jamoat joylarida kengaytirilgan kuzatuv. Har bir shaxs bilishi lozim bo'lgan vazifalar. Terrorizm xavfi haqidagi xabarni telefon orqali olgandagi harakatlar. Noma'lum shaxs bilan aloqa qilganingizda o'zingizni tanishtiring. Suhbatdoshni tinchlantirishga harakat qiling. Uning talablari zudlik bilan ma'muriyatga yetkazilishini ayting. Noma'lum shaxsning talablarini aniqlab oling va tahdidning mohiyati haqida ma'lumot oling. Diqqat bilan tinglang va barchasini yozing. Talablarni takrorlash uchun biron bir bahona bilan qayta so'rang. Tahdidning tabiati va uni amalga oshirish vaqti haqida savollar bering. Noma'lum shaxsni iloji boricha uzoq telefonda ushlab turing. Noma'lum shaxsning harakatlari sabablarini bilib oling. Maqsadlari haqida so'rang, uning javoblarini diqqat bilan tinglang. Agar garovga tushib qolsangiz, o'zingizni qo'lga oling, tinchlaning, xavotirlanmang, tarosimaga tushmang. Past ovoz bilan gapiring. Terrorchilarga nisbatan nafrat va e'tiborsizlik qilmang. Barcha ko'rsatmalarga rioya qiling. Xatti-harakatlaringizga e'tiborni jalb qilmang. Faol qarshilik ko'rsatmang. Qochishning muvaffaqiyatiga to'liq ishonch bo'lmasa, qochishga harakat qilmang. Terrorchilar haqida imkon qadar ko'proq ma'lumot olishni, ularning qurol-yarog'i, tashqi ko'rinishi, suhbat mavzusi, temperamentini, xatti-harakatlarini eslab qoling. Yegulikni rad etmang. Derazalardan, eshiklardan va terroristlarning o'zlaridan uzoqroq joyda bo'lishligini ta'minlang. Bu binolarni hujum qilish, jinoyatchilar hujumida snayperlarni o'qqa tutishda xavfsizlikni ta'minlashi lozim. Agar binoga shturm qilinsa, qo'llaringizni boshingizning orqa tomoniga o'ragan holda yuzingizni pastga qaratib yerga yoting. Ko'zga tashlanmaslikka harakat qiling. Yorqin kiyimlardan voz keching. Provokatsiyaga uchmang. Qahramonlik ko'rsatmang. Ularning talablarini bajaring. Sizni albatta qutqarishlariga ishonch hosil qiling. E'tiroz bildirmang. Ularga agressiv harakat qilmang. Ko'zlariga tik boqmang. Har bir harakatingiz uchun ruxsat so'rang. Aqliy faoliyatni pasaytirmang. Ular savollariga qisqa javob bering. Ularning boshqa garovdagilarga bo'lgan munosabatlarini qoralamang. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan qutqarib qolingizdan so'ng terroristlar to'g'risida ma'lumot berishda oshirib, yolg'on yashi qo'shib gapirmang. Shturm bo'lib, huquqni muhofaza qiluvchi organlar garovdagilarni qutqarish harakatida bo'lganda ular tomonga yugurmang. Huquqni muhofaza qiluvchi organlari sizni terroristik harakat deb o'ylashlari mumkin. Qutqarilgandan so'ng huquqni muhofaza qiluvchi organlar sizni savollarga tutishi, tintuv qilishi mumkin. Ularga nisbatan qo'pollik qilmang. Shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.